Bugun O'zbekiston Respublikasi referendumini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug komissiyasining matbuot markazida navbatdagi brifing bo'lib o'tdi. Markaziy va mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etgan tadbirda 9-Surxondaryo okrug komissiyasi raisi Abdusalom Xo'jaqulov okrug hududidagi ovoz berish uchastkalarida referendumga ko'rilgan tayyorgarlik ishlari va Markaziy saylov komissiyasining qarori bilan joriy yil 19-apreldan boshlangan muddatidan oldin ovoz berish jarayoni haqida axborot berdi. Qadrli ommaviy axborot vositalari xodimlari, hurmatli jurnalistlar. Xabarlaringiz bor, shu oyning 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumga 4 kun qoldi. Viloyatimizda ham mamlakatimiz hayotida muhim siyosiy tarixiy voqeani yuqori saviyada tashkil etish va o'tkazishga katta tayyorgarlik ko'rildi. Okrug hududidagi 860 ta uchastkaning barchasi kalendar rejamizda belgilangan chora-tadbirlar doirasida jihozlanib, ovoz beruvchilar uchun barcha sharoitlar yaratildi. Viloyatdagi uchastkalarning 685 tasi umumiy o'rta ta'lim maktablarida, 58 tasi kollej, litsey va texnikumlarda, 13 tasi mahalla fuqarolar yig'inlarida, 19 tasi tibbiyot muassasalarida, 7 tasi oliy o'quv yurtlari binolarida, 25 tasi davlatga qarashli korxona va tashkilotlar binolarida, 33 tasi adliya, davlat xizmatlari, madaniyat va sport markazlarida, 16 tasi harbiy qism va ozodlikdan mahrum etish muassasalarida, 4 tasi tadbirkorlik subyektlari binolarida faoliyat yuritmoqda. Shuni ham aytish kerakki, mamlakatimizning boshqa ko'plab uchastkalari qatori okrug hududidagi referendum o'tkazuvchi uchastkalarning 30 tasi, ya'ni 30-aprel kuni fuqarolarning ovoz berish jarayoni qanday kechayotgani bevosita video translyatsiya qilish orqali to'g'ridan-to'g'ri namoyish etib turiladi. Buning uchun ham alohida hozirlik ko'rilib, mazkur uchastkalarning zamonaviy video apparatlar va boshqa axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan to'liq jihozlandi. Bu jarayon referendumning milliy qonunchiligimiz asosida umumiy e'tirof etilgan tamoyillariga muvofiq ochiq oshkora o'tishini namoyon etishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi referendumi to'g'risidagi qonunida referendum kuni ma'lum sabablarga ko'ra yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan ovoz beruvchining muddatdan oldin ovoz berishi belgilab qo'yilgan. Shunga asosan Markaziy saylov komissiyasining qarori bilan mamlakatimizda 19-apreldan muddatdan oldin ovoz berish boshlandi. Uni yuqori saviyada o'tkazish uchun uchastkadagi ovoz beruvchilar sonidan kelib chiqib o'rnatilgan tartibda amal qilgan holda yetarli byulleten bilan ta'minlandi. Viloyatdagi barcha referendum o'tkazuvchi uchastkalar belgilangan muddatda ovoz berishga taqiq qilib qo'yildi. Referendum kuni yashash hududidan olisda bo'ladigan yurtdoshlarimiz dam olish va bayram kunlari ham soat 12:00 dan 16:00 gacha ro'yxatga olingan referendum uchastkasiga borgan holda muddatdan oldin ovoz berish imkoniyati yaratildi. Bu jarayon bugun ham kech soat 18:00 gacha davom etadi. Ayni paytda faoliyatimizning okrug komissiyasining referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha belgilab olgan kalendar ish rejasiga asosida davom ettiryapmiz. Hududlarga biriktirilgan okrug komissiyasi a'zolari barcha masalalarda referendum o'tkazuvchi uchastkalarga yaqindan ko'maklashmoqda. Brifing yakunida Markaziy saylov komissiyasida akkreditatsiyadan o'tgan ommaviy axborot vositalari xodimlariga maxsus guvohnoma, mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari uchun eslatma shaklida chop etilgan kitobcha topshirildi.